Yine bana Chilonzordan çıktı. Alakada, hani liniye boşasın ki inç kaman diken de. Samoliyatı yolu boşamasa çıkmaya diyor ki inç. Bu düşünün, azlar, inçine mal olamız, albette karsaylar bilen. Karsaylar, rahmat. Yolda adam öyle yaptı. Rahmat. Ya yaman kıyın, ben yakışı bilemem. Hali bine bozsa hali. Ne bine mi? Kaç değil mi bu sen? Bu halde. Bravo dedi ama. Rahmet Azra, rahmet. Bu kelinimiz baya kamaşıdan bir doda çıkıp sizge tun yaptılar o. Çünkü kelinleri bu kişi. Sağ olun. Ha, tanıştırı çekendi. Ha ya, maygab yok. Salamat buluyorlar. Hapa buluşuyor. Rahmet. Şimdi kule algan adam bakli insandır degeneken danışmanlardan bittesi. Albette. Şimdi külüşem azlar insanla fil atvarıya karab, dünya karışıya karab, her kıl bulurken külgüyem. Ben artıca, bana mesela siz buranın latife eğitim, ben mesela ciddi, Bat jahil odamni latife eshitishini ko'rsatib berishga harakat qilaman. Oraylarda bor ular, kuzatasizlar hozir. Bir yigit kayf holatda zaks bo'limiga kirib ketdi. O'rtoqlar, men tug'ruqxonadan kelyapman, xotinim egiz tug'di. Mani o'g'illarimga guvohnoma beringlar, desa, o'tirgan odam nimaga o'rtoqlar deyapsiz? A bu yerda men bir o'zim o'tiribman-ku. Yo'q, to'xtang bo'lmasa men roddomga borib kelay, balki chaqirag'im bittadir, deymiş. Burrem az bir latife. Şu hem latife ama. Bir kapkatta adam sen. Şuna kadar latife bilen külüğünü ötkezi yapsam mı? Biz hani iyel tanıydı. Şuna kadar latifeler bilen külüğünü ötkezi uyuyunca işten geliyem ben de barasam mı? E bari hey, baktım ne oldu? Boş. Ben de şunu tez gelirse, kuşakçak adam. Kuşakçak adam. Bir yigit kayıp halatta, zaks bölümü ekipti. Ya hali indi başladım latifani. Yo, boshlagan bo'lsangiz ham juda chiroyli boshladingiz. Kulmay turing-da. Yo, men qiziq latifa. Bo'ldi, uzr, uzr, uzr. Keyin kirib o'rtoqlar, men to'g'ri xonadan kelyapman, debdi. Qaytar. Xotinim yegiz tug'di, debdi. Kulmay turing-da. Bo'ldi, bo'ldi, ayting. Desa, nimaga o'rtoqlar deyapsiz? Bu yerda men bir uzum-ku, desa, to'xtang bo'lmasa men borib ko'ray qara, balki chaqaloq ham bittadir, deymiş. De kulganim yo'q, ayting, ayting, kulganim yo'q. Shilqim odamni latife eshitishi. Ha, shilqim odamni latife eshitishi. Bittasi kayf holatda zaks bo'limiga kirib ketdi. Zaks bo'limiga shunday kirsa, kelishgan bir juvon o'tirgan ekanmi? Kelishgan. Ya, juvon yo'q. Yo'q. Men to'g'rixonadan kelyapman. Xotinim Hasan tug'di, debdi. To'g'rixonada kelishgan, kelishgan juvonlar bor ekanmi? Yo'q. Yo'q. Keyin o'rtoqlar guvohnoma beringlar, debdi. Ha, guvohnoma bo'limida kelishgan, kelishgan juvonlar bor ekanmi? A, yo'q, hech qanaqa juvon yo'q. Hech qanaqa juvon yo'qmi? Yo'q. Bitta ham yo'qmi? Yo'q. Yig'ishtiray, bunaqa bemani latifang deydi. Eng ko'p uchraydigan muxlislardan ta'sirchan odamlar. Ta'sirchan, ha. Bir yigit kayf holatda zaks bo'limiga kirib ketdi. Kayf holatda? Men tug'ruqxonadan kelyapman, xotinim Hasan tug'di, debdi. Kayf holatda tug'ruqxonadan? Men nima, guvohnoma beringlar, debdi. Guvohnomaga ichib boribdim. Nimaga o'rtoqlar deysiz? Beda men bir uzum-ku, debdi. Desa, bo'lmasa men baribir ko'ray qani, chaqaloq ham bittadir. Ko'rmaganman hali. Xo'sh. Chekuvchilarni kim zo'r bo'ladi latifa eshitishi? Chekuvchilar latifa eshitishimi? Bir yigit kayf holatda zaks bo'limiga kirib ketdi. Keyin o'rtoqlar, men to'g'rixonadan kelyapman. Hasan o'g'il ko'rdim, debdi. Keyin men dori parka kerak emasman? Nima? Men nima guvohnoma beringlar, debdi. Nimaga o'rtoqlar deyapsiz? Men bu yerda bir uzumman-u, desa, shoshmay turing, borib ko'ray, balki chaqaloq ham bittadir, deymiz.
Taxminan shunday bo'ladi. Xabo men o'zi kim mazax qilsam yo'talaman. Xo'sh. Qariyalarda otaxonlarda latifichi. Qani bolam bitta yangisini aytqani yaxshi. Bir yigit kayib holatda zaks bo'limiga kirib boribdi. Keyin o'rtoqlar men to'g'rixonadan kelyapman, Hasan Husan ko'rdim. Shu guvohnoma beringlar desa o'tirgan odam nimaga o'rtoqlar deyapsiz? Men bu yerda men bir o'zim-ku debdi. Debdi. Ha mayli da. Otanga ayt bir kelsin. Sen o nima Qur'on Murod buvani ana u masxarabozlikka o'qib kelgan o'g'limisan? Ha, men shuni. So'rab qo'y dada, endi kelinglar. Xo'p. Xo'p, mayli. Salom ayt, xo'p. Zakirjon, endi hozir suhbatlashyapmiz-ku. Haqiqat qiyofalar haqida gapiryapmiz. Keling, bizlar ham bir qiyofalarni o'zgartiramiz. Qiyofani o'zgartiramiz? Ha, deb bir xil turaveramizmi? Keling, bir urlariga sochlarni o'stiribmi, bilmayman, ko'zlarni ko'kartiribmi, bir mo'ylovlar qo'yib bir narsa qilib. Ichim bo'ling, ichim bo'ling. Basharangizdan hozir men ham zerikdim. Nima? Grimyorimiz mana shu bizni chiroyli qilib sahnaga chiqadilar, deb qarsak bo'ladi bu kishiga. Hozir opa, bizlar deb qiyofamizni o'zgartirsangiz, bir boshqacha qilib tashlasangiz. Bir bilmayman endi, bir sochimizni o'stirib olasizmi, bir narsa qilasizmi, yo'qmi? Zayevga berish kerak-da bularga. Hech narsa yo'qmi? Boridan. Boridan bir narsa qilib bering. Boridan. Va'da qilib qo'ydik, boridan bir narsa. Sal o'zgartiring. Sal o'zgartiring bo'ladi. Sal o'zgartiring bo'ladi. Bo'ladi. Sal o'zgartiringlar. Qani? Ochilib ketibsiz. Menchi, siz ham ochilibsiz. Azizlar, biz ochildik. Nima qirilis? Endi qiyofangizdan shoir. Shoir. Ha, eslat. Mani shoir obrazim bo'lardi. Shuni o'xshatdingmi? Xo'sh, men jurnalist bo'laman. Xo'p. Siz shoir bo'lasiz. Xo'p. Men qo'limga biroq olaylik bo'lmasa bironta. Olaylik. Maylimi? Sal hali yurishingizni ham o'zgartiring-da. Qanday? Qidim yo'q, sahna o'zgartiring. Qani? To'xtab turing endi. She'r, shu'r, shoir turkumidan beriladigan navbatdagi ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Bugun mehmonimiz qalami uchi yo'q qalam sohibi shoir ismingiz? Qo'chqor Qayum. Qo'chqor Qayum, marhamat. O'qing. Salomim so'lim so'lim, ko'ksimdadir o'ng qo'lim. Ikki qo'llab ko'rishalmayman, chunki Zaynit chap qo'lim. Sherim kulgilimi? Yo, basharangiz kulgili. Ayiq kular mayiqqa, og'zi burni qiyshayib. O'qing. Nima bor? Sevgi haqida bormi? Bor. O'qing. Sevgi o'zi bir nafas. Hamma qiladi havas. Oh. Sevgi o'zi bir san'at. Oh. Padariga ming la'nat. Voh. Nima bo'ldi? Ovozing o'zgarib qoldi. Ha, men boy aytishimdan chiqdi. Men ikkita taxallusda ijod qilaman. Ha. Bittasi mana aytganimdek Qo'chqor Qayum, ikkinchisi uni bu jinski taxallus. Ha. Zilola bar hayot. Ikkita bitta qilib kazlasangiz bo'lmaydimi? Yo'q, endi ikki xil keladi, ilhom ikki xil keladi menga. Ha. Farzandlardan ham bor, bitta bu shoirlardan yo'q. Bor. Ha. Kim ismi nima? Qo'zi Qayum. Ha. Yana bittasi bor, Ahad Qayum. Qaysi she'r yozyapti? Ahad Qayum yozyapti. Ahad Qayum yozyapti. Haqiqatan nomini havas qilib qo'ysangiz o'xshar ekan. Yozyapti, ha, yozyapti ish qilib. Yaxshimi chiqib she'rlari? Yo'q, she'rlari yaxshi, she'rlardan ham razmlari zo'r chiqyapti, suratlari, fotosessiyasi zo'r chiqyapti. Ha, bir tanqidiy she'rlaringizdan yo'qmi? Bor tanqidiy she'rlardan bor. Qani? Mana hozir mana sevishganlar mana telefon orqali tanishib, telefon orqali rasmlarini ko'rib, telefon orqali ajrashib ketishyapti. Shuni hisobiga juda ham tez almashyapti sevgan qizlari, yigitlarni. O'shalarni yigitlarni tanqid qilganman. O'qing. Qiz bolaning naskidayin
alıştırma ey nodon. Bir naskini yuvib kiysang bo'lmaysan ko'p pushaymon. Mayli tovon teshik bo'lsin, mayli ozmozdir yag'ir, yuvib yamab kiyavurchi, savobi bordir axir. Hozir o'zi telefonni yomonlab turuvdi. O'zi bir balo bo'ldi u telefonimiz haqiqatdan ham. Telefon chiqdi, balo chiqdi demangizlar. Axir telefon yaqin qilar uzoq yerni. Axir telefon bo'lmaganda shuncha qizga qaydan topib berardingiz muncha erni. Tanqidiy she'rlar bilan hammasi. Issiq ekan, qarab chiraydimi? Shoshmay yechib olayman. Hazil qilib. Ha, nima maska xaraqt qilyapsiz? Ha, yeching bo'lmasa maskan. Mana, yechdim, sen yechdim. Ha, yechdingizmi? E.